Vorisga bir paytda bitta nevropatolog СДВГ sindrom qo'yganda, keyin boshqa nevropatologga, sanga olib kelganimda hech qanaqa СДВГ sindromi yo'q degansan. СДВГ sindrom bu diagnozmi, bu nima degani? Onalarga to'liq ma'lumot berib, shu haqida tushuntiramiz. СДВГ bu синдром дефицит внимания гиперактивность, ham diqqat bolada sochilib ketadi, bo'linib ketadi va unda giperaktivlik ko'payib ketadi. Bir vaqtda o'zida inson diqqatini bir joyga qaratadi va fikrlaydi. СДВГ da bo'lsa diqqatini sochilishini natijasi bola uch xil, to'rt xil fikrni bir vaqtni o'zida o'tkazadi va bu tanaga berib yuboradi. Ham fikrlarimiz tarqoq bo'lgandan keyin tanamiz avtomatik harakatda Harakat. bo'ladi-ku. Shunaqa bizlar nimani o'ylasak va shunga qarab tanamizni shu ishni qilishga moslashgan. Shuning uchun ularda giperaktivlik bo'ladi, o'zini o'zi boshqara olmaslik bo'ladi va diqqatini uzoq vaqt bitta joyga jamlay olmaganligi uchun u informatsiyalarni to'liq oxirigacha qabul qilmaydi. Qabul qilmaganini hisobiga unda shu bilim yetarli bo'lmaydi.